Assalomu alaykum aziz ayollar. Mana bugun biz siz bilan homiladorlikning 17 haftasi to'g'risida gaplashamiz. Qani ketdik. Homiladorlikning 17 haftasidan e'tiboran homiladorlikning 5 oyi boshlanadi. Biror bir noxush sezgilar bilan qamrab olinmagan qulay davr. Lekin ba'zi o'zgarishlarni siz baribir sezasiz. Balki bu milklarning qonab turishi bo'lar. Balki kuchli tergan botish yoki qindan ko'p miqdorda ajralma chiqishi bo'lar. Ko'proq hordiq chiqaring. Vaqtida uyquga yoting va o'zingizni ortiqcha yumushlar bilan toliqtirmang. Shunda homiladorlikning 5 oyi siz uchun juda ajoyib boshlanadi. Homiladorlikning 17 haftasida nimalar yuz beradi? Bu muddatda bachadoning atrofida qarab emas, balki yuqoriga qarab o'tishi yuz beradi. Shuning uchun bu jarayon ozgina og'riqli sezgilar bilan kechishi mumkin. Afsuski, bunga yoqimsiz bo'lgan jig'ildon qaynashi, xarsillash va tez-tez siyishlar holatlari hamroq bo'lishi mumkin. Lekin bu alomatlarning hammasi sizda ham paydo bo'ladi degani emas. Albatta, bu organizmga bog'liq. Homiladorlikning 17 haftasida til oqarishi, ya'ni kandidoz kuchayishi mumkin. Shifokor bunga qarshi kurash choralarini sizga tayyorlab beradi. Lekin nima bo'lganda ham shirinliklardan voz kechishingizga to'g'ri keladi. Ayol yurak urishi tezlashgan sezishi mumkin. Bu holat yo'ldosh tomirlar bo'ylab oziqa muddatlarini uzatilayotgan tufayli yuz beradi. Yurak faoliyatining tezlashishi milkning qonashiga sabab bo'lishi mumkin. Shuning uchun stomatologga uchrashsangiz, sizga og'ir bo'shlig'ini chayish uchun, ya'ni og'iz bo'shlig'ini chayish uchun xavfsiz vositani tavsiya etadi. Ter chiqishi ham kuchayadi. Lekin bundan cho'chimaslik kerak. Tez-tez dush qabul qiling. Hiddi o'tkir bo'lmagan dezodorantdan foydalaning. Homiladorlikning 17 haftasida homilaning ahvoli. Bu haftada bolakayning o'z immun tizimi ishga tushadi. Kichkintoy organizmi o'zining immunolik va interferonni ishlab chiqara boshlaydi. Endi uni kasal bo'lgan taqdirda ham kichkintoyning o'z himoyasi bor. Homiladorlikning 17 haftasida homilaning vazni 200 gram atrofida, uzunligi 10 cm'dan 14 cm'gacha bo'ladi. Kichkintoy ancha faol, ba'zida qattiq tovushlardan cho'chishi ham mumkin. Endi bolakayning teri ostida yog' bog'lar boshlaydi. Keyinchalik u organizmida issiqlik almashinuv va boshqarishga yordam beradi. Kichkintoyning yuragi amalda shakllanib bo'lgan. U o'z vazifasini juda yaxshi uddalayapti. Qiz bolalarda bu vaqtda bachadon shakllanishni boshlaydi. Homiladorlikning 17 haftasida bolakayning doimiy tishlariga asos solinadi. Buyrak usti bezlari faol ravishda gormonlar ishlab chiqaradi. Gipofiz ostidagi o'sishga ta'sir ko'rsatuvchi ichki sekretsiya faol ishlay boshlaydi. Kichkintoy hamma tovushlarni eshitadi va onaning barcha his-tuyg'ularini his etadi. Bolaning tana tuzilmalarida mazkur barcha o'zgarishlar homila to'g'ri rivojlanayotganidan dalolat beradi. Jarayon normal tarzda kechayotganda, agar biror boshqa sabab bo'lmasa, shifokor homiladorlikning 17 haftasida UZI tayinlamaydi. Biroz toliqish hamda dastlabki muloqot. Garchi sizni biror narsa bezovta qilayotgan bo'lsa, ham, masalan, yotish noqulay bo'lganligi sababli yaxshi uxlay olmasangiz yoki jig'ildon qaynashi sizni hech tark etmasa, umidsizlanmaslikka harakat qiling. Bolaga onaning his-tuyg'ulari va kayfiyatidan ta'sirlanishni yodingizda tuting. Bolaning g'imir-g'imir qilishi odat, shundan dalolat beradi. Kichkintoy bilan biroz gaplashing. Muddat hali kichik bo'lsa ham, u siz bilan suhbatlashishni juda istaydi. Homiladorlikning 17 haftasida sezgilar, o'zgarishlar ehtimol yuzingizda ayon bo'lib turadi. Burun andak shishadi, lablar kattalashadi va go'yo oldingi turtib chiqadi. Yonoqlar qizaradi. Homiladorlikning 17 haftasida qorin sezilarli darajada o'sadi. Endi uni atrofdagilardan yaxshiroq qiyin bo'ladi.
Ba'zida bolakayning g'imirlashini onaning qorniga teginmasdan ham sezsa bo'ladi. Faqat o'zingizga qulay bo'lgan kiyimni kiying. Aks holda xarsillash va bo'g'ilish hissiyoti sizni jiddiy tarzda bezovta qilishi mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat. Bo'lajak onalar, bizni kuzatishda davom eting.